İmam Zahabi rahimahullah özlerinin Siyar-ı Alam Nübala kitabında Umar ibn Abdülaziz'in tarihinde o kişinin menakiplerini etken peytede tarihinde etken ekenler ki bir günü Umar ibn Abdülaziz olma ilgisi giyen eken. Şunda o kişinin hizmetçilerden yani vazirlerden biri Amirul Mu'minin olma ilgisi kiptiyken de bir tavuk olmanı hizmetçisinden kulu orkalı bir varır eken Umar'a. Shunda olmani olib kelgan paytda olmani oldiga qo'yilganda qarab turib hidi juda ham shirin olma ekan, hidi zo'r ekan. Bo'ldi, bu olma bizni qalbimizdan tushadigan o'ringa tushib bo'ldi, endi egasiga qaytarib yuborib beringlar degan ekan. Shunda ey Amirul Mu'minin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadiyani qabul qilardilar. Bu hadiya bu sizga. Deyilganda aytgan ekanlarki, Rasulullohning davrida hadiya bo'lgan edi, hozir bu pora bo'lgan degan ekan. Hozir bu menga bekorga berilmayapti bu degan. Men Amirul Mu'minin bo'lganimdan keyin bu narsa mendan qandaydir bir ma'noda foydalanish bo'ladi bundan. Shu ma'noni u kishi his qilganlar. Oddiy bir olma bo'lmasa, o'sha olmani ham olib turib u kishi yemaganlar. Vaziri tomonidan kelgandan keyin bu mendan bekorga kelmayapti. Xuddiki bu bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ibnul Lutbiyya to'g'risida aytgan gaplarini eslatadi. Ibn Lutbiyya bu kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tarafidan sadaqa yig'ishga uchun borgan. Atroflarga, qishloqlarga sadaqalarni yig'ib, zakotlarni yig'ib kelib turib Rasulullohga olib kelgan. O'shanda olib kelib zakotni Rasulullohning oldiga qo'yib, bu sizlarga berildi, mana usi menga degan bitta narsani ko'rsatdi. Menga hadiya qilindi bu degan. Shunda Rasululloh minbarga chiqib xutba qilib aytdilarki, men sizlarni bittalaringni bir yerga xizmat bilan jo'natib, bir narsa yig'ib kelish uchun yuborsam u aytadimi, mana u menga berildi, mana u bo'lsa sizlarga berildi deb. Qani onasini uyida o'tirsinchi, unga keladimikan shu narsa? Unga nima uchun hadiya qilindi shu narsa? Bu xizmat uchun borganligi uchun hadiya qilindi. Bu hadiya emas, bu pora bo'ladi. O'sha uchun ham hadiya degani hech qanday evazsiz berilgan narsa. O'sha uchun ham fiqh kitoblarida Adabul Qodo kitobida, masalan Adabul Qodi degan kitoblar fiqh kitobida aytiladi, qozini odoblaridan biri hadiya olmaslik kerak, illo qozi bo'lishdan oldin agar bir kishi bilan hadiya oldi berdi qilib yurgan bo'lsa o'shandan olsa bo'ladi hadiyani degan. Ammo qozi bo'lgandan keyin odamlar qozi bo'va sizga hadiya olib keldik, qozi bo'va mana uni olib qo'ying deb hadiya olib kelgan hadiyalari bu hadiya emas, aslini olganda bu pora bo'ladi. O'shani orqasidan uni tilini qisiq qilishligi, Allohning hukmi bilan hukm qilmaslikka unga sabab bo'lib qoladi. Demak, hozir bizda aytmoqchi bo'lganimizki, hiba degani shunday bo'ladiki, hiba degani hech qanday evazsiz bo'ladigan narsa.